Assalamu alaikum, hürmetli talebelerim. Bugünkü dersimizi başlayınız. Hop, mavzu. Fars dilde buyruq mayli. Reca. Fars dildagi buyruq mayli haqida umumiy ma'lumot. İkinci rejamız buyruq maylining yasalishi, bo'lishli ve bo'lishsiz shakllari to'g'risida. Tavsiye etiladigan adabiyotlar Malik Abdusamadovning fars dil darsligi, Kuranbekov Vahidi Ziyoyevalarning fars dil darsligi, Anusha Shaxsovayning İran of Today dersliği. Kutulayotgan neticeler, buyruq mayli haqidagi nazari ma'lumotlarni o'zlashtirish, o'zlashtirilgan nazari ma'lumotlarni amalda qo'llash ko'nikmalarini shakllantirish. Buyruq mayli deb nimaga aytiladi? Buyruq mayli deb buyurish ma'nosini anglatgan fe'l shakllariga buyruq mayli deyiladi. Buyruq mayli fors tilida qanday nomlanadi? Fors tilida buyruq mayli vajhi amri deb nomlanadi. Buyruq maylining birlik shakli quyidagicha hosil qilinadi. Ya'ni buyruq mayli qanday hosil qilinadi? Buyruq mayli beot qo'shimchasi fe'lning hozirgi zamon negizi ikkalasi birikishi natijasida hosil qilinadi. Ya'ni buyruq maylining birlik shakli fe'llarning hozirgi zamon negizlariga beot qo'shimchasi qo'shish orqali hosil qilinar ekan. Masalan, be ot qo'shimchasi raftan fe'lning hozirgi zamon asosida ru B'ga ru qo'shiladigan bo'lsa, beru hosil bo'ladi va biz buni bor yoki ket deb tarjima qilamiz. Endi hozirgi misolimizdan bilishimiz mumkinki, buyruq mayli asosan ikkinchi shaxs va birlik hamda ko'pliklarga qaratiladi fikr. Ya'ni buyruq maylida fikr asosan ikkinchi shaxs birlik va ko'plikka qaratilgan bo'ladi. Masalan, begu Guftan fe'lining hozirgi zamon asosiga be qo'shilib, buyruq mayli hosil qilinyapti va begu ayt deb tarjima qilinyapti. Beru ket yoki bor, beju axtar yoki izla, belega qara, biyo kel, bepors so'ra, bebin ko'r, behon o'qi degan ma'nolarda anglatar ekan. Biz buni sodda, prefiksi va murakkab fe'llarda kuzatadigan bo'lsak, sodda fe'llarda masalan, mana pors, porsidan so'ramoq fe'lining hozirgi zamon asosi pors, be qo'shiladigan bo'lsak, be pors bo'lib o'zbek tiliga so'ra deb tarjima qilinadi. Xondan fe'lni hozirgi zamon negizi xon, be ot qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa, bexon bo'lib o'zbek tiliga o'qi deb tarjima qilinadi. Didan fe'lni hozirgi zamon asosi bin be ot qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa, bebin bo'lib ko'r degan ma'noni anglatadi. Prefiks fe'llarda be ot qo'shimchasi yetakchi fe'lga emas, ko'makchi fe'lga qo'shiladi. Masalan, faroh gereftan fe'lni hozirgi zamon asosi farogir be qo'shiladigan bo'lsa, farobegir bo'lib o'rgan degan ma'noni anglatadi. Xo'p, bargashtan fe'lini hozirgi zamon asosi bargar be ot qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa, barbegat bo'lib qayt degan ma'noni anglatadi. Bardoshdan fe'li o'zbek tiliga ko'tarmoq degan ma'noni anglatadi. Hozirgi zamon asosi bardor, be ot qo'shimchasi qo'shsak vajh amri hosil bo'lib, barbedor bo'lib ko'tar deb tarjima qilinadi. Qo'shma, ya'ni murakkab fe'llar ikki tarkibli fe'llar bular ham. Bularda ham be ot qo'shimchasi xuddi prefiks fe'l kabi fe'llarning ikkinchi qismiga, ya'ni ko'makchi fe'llarga qo'shiladi. Tarjimai kardan fe'lni hozirgi zamon asosi tarjimai kun, be ot qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa tarjimai bekun bo'lib tarjima qil deb tarjima qilinadi. Idomi dodan davom ettirmoq fe'lining hozirgi zamon asosi idomi deh, be qo'shiladigan bo'lsa idomi bedeh bo'lib davom ettir degan ma'noni anglatadi. Korkardan fe'lni hozirgi zamon asosi kor kun, be ot qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa kor bekun bo'lib ishlar degan ma'noni anglatadi. Buyruq maylining ko'plik shakli quyidagicha hosil qilinadi. Be ot qo'shimchasi va tegishli it shaxsdan qo'shimchasi fe'lning hozirgi zamon asosiga qo'shiladigan bo'lsa, buyruq maylining ko'plik shakli hosil qilinar ekan. Masalan, raftan fe'lini hozirgi zamon asosiga be ot qo'shimchasi va tegishli it shaxsdan qo'shimchalari qo'shiladigan bo'lsa, beradit so'zi hosil bo'lyapti va boring yoki keting degan ma'noda tarjima qilinadi. Agar biz ko'prikdagi
vajh amrilarni kuzatadigan bo'lsak, quyidagicha. Beguyit, ayting, beravid, boring yoki keting, bejuyit, axtaring yoki toping, benegarit, qarang, biyoyit, keling, beporsit, so'rang, bebinit, ko'ring, behonit, o'qing degan ma'nolarda tarjima qilinadi. Endi mana shu fe'llarning ko'plik shaklini yuqorida aytib o'tgan fe'llarimizning ko'plik shaklida aynan birlik shaklida ida shaxsdan qo'shimchalari qo'shiladi. Masalan, bepors bo'ladigan bo'lsa, ida shaxsdan qo'shimchasi qo'shilsa, beporsin. Behon behonitga, bebin bebinitga aylanadi. Ko'rganingizdek, ida shaxsdan qo'shimchalarini biz qizil rangda ajratib ko'rsatishga harakat qildik. Faro begir, faro begiri. Bar begar, bar begardit, bar bedor, bar bedorit, tarjume bekon, tarjume bekonit shaklida, edome beder, edome bedehit shaklida, kar bekon, kar bekonit shakllariga o'zgarar ekan. Ya'ni birlik shaklga idi shaxsan qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa, buyruq mal, ya'ni vajh amrining ko'plik shakli hosil qilinar ekan. Buyruq malning bo'lishi shakli na inkor yuklamasini qo'shish orqali hosil qilinadi. Ya'ni be o'rniga na inkor yuklamasi qo'shiladigan bo'lsa, buyruq shakli hosil qilinadi. Mana bunga kuzatadigan bo'lsak, bo'lishli shaklda behon o'qiydi. Shunda be o'rniga biz na qo'yadigan bo'lsak, bo'lishli shakl bo'lishli shaklga aylanar ekan. Behon o'qiydi, nahon bo'lsa o'qima. Behonit o'qing edi, nahonit o'qimang deb tarjima qilinadi. Va klassik matnlarda buyruq malning bo'lishli shakli na inkor yuklamasi bilan emas, ma inkor yuklamasi bilan ifoda etiladi. Masalan, behon o'rnida bo'lishli shakl bo'ladigan bo'lsa, mahon bo'ladi. Yoki bo'lmasa, behonit o'rnida mahonit bo'lishi mumkin. Hargiz to insohar ro'nagu. Hargiz sen bu gapni yoki bu so'zni aytma. Ko'rganingizdek, na inkor yuklamasi ishlatilgan. Yoki bo'lmasa, ma inkor yuklamasiga misol aytadigan bo'lsak, batma kunki badofti, chohma kunki xodofti. Yomonlik qilma, yomonlik ko'rasan, choh qazima o'zing yiqlasan. Ko'rganingizdek, mana bu yerdagi nakon, nakon emas, klassik matnlardagi o'sha hikmatli so'zlar bo'lganligi sababli na o'rnida ma inkor yuklamasidan foydalanilyapti. Makon nakonning shakli bo'lib hisoblanadi. Shunda badmakon bo'lsa yomonlik qilma, chohmakon bo'lsa choh qazima degan ma'nolarni tushunishimiz kerak. Darsimiz tugadi. E'tiboringizga rahmat.